Bugun men juda muhim savolga aniq javob beraman. Pasport kitobchani almashtirish kerakmi? Pensionerlarning qo'lida eski pasport yoki biometrik pasport bo'lsa, ularga yana yangi biometrik pasport yoki ID karta shartmi? Bu masala faqat pensionerlarga emas, ularning farzandlariga, nabiralariga, bankdan pensiya oladigan, poliklinikaga qatnaydigan, notariusga boradigan, uy-joy hujjatlarini rasmiylashtiradigan hamma oilalarga tegishli. Men amaliyotda juda ko'p holatlarni ko'ryapman. Odamlar eshitgan gapga ishonib, ertaga pensiyam to'xtab qolarkan, pasport kitobcha bekor bo'libdi. Hamma pensionerlar zudlik bilan biometrik pasport olishi kerak ekan, deb xavotirga tushyapti. Ba'zan esa aksincha, kerak bo'lgan paytda hujjatni almashtirmay yurib, bankda, notariusda yoki chegaradan o'tishda muammoga duch kelishadi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hozir obuna bo'lib qo'ying. Like bosib qo'ying, chunki bu ma'lumotni ota-onangizga, bobo-buvingizga va qo'shnilaringizga ham tushuntirib berishingiz kerak bo'ladi. Avval O'zbekistonda asosiy shaxsni tasdiqlovchi hujjat pasport kitobcha edi. Ya'ni odamning qo'lida kichkina kitobcha ko'rinishidagi pasport bo'lardi. Unda familiya, ism, otasining ismi, tug'ilgan sana, yashash joyi, nikoh qaydlari, bolalar haqidagi ma'lumotlar, ro'yxatdan o'tgan manzil kabi belgilar turardi. Odamlar shu pasport bilan bankka borardi, pensiya olardi, notariusga kirardi, shifoxonaga ro'yxatdan o'tardi, uy-joy oldi-sotdi qilardi. Keyin hujjat tizimi bosqichma-bosqich o'zgardi. Biometrik pasportlar joriy qilindi. Biometrik degani hujjatda oddiy ma'lumotdan tashqari elektron chip va biometrik ma'lumotlar, masalan, yuz tasviri, ayrim hollarda barmoq izi kabi identifikatsiya ma'lumotlari bo'lishi mumkin. Bu nima uchun kerak bo'ldi? Sababi davlat xizmatlarini raqamlashtirish, qalbaki hujjatlarning oldini olish, shaxsni tez va aniq aniqlash, chegaradan o'tish va xalqaro talablarni bajarish uchun. Keyingi bosqichda esa ID karta tizim paydo bo'ldi. ID karta bu plastik karta ko'rinishidagi shaxsni tasdiqlovchi hujjat. Bu ichki foydalanish uchun, ya'ni O'zbekiston ichida shaxsni tasdiqlash uchun ishlatiladi. Xorijga chiqish uchun esa alohida xorijga chiqish biometrik pasporti kerak bo'ladi. Mana shu joyda ko'pchilik chalkashadi. Odamlar biometrik pasport deganda ham ichki pasportni, ham chet elga chiqish pasportini, ham ID kartani bir-biriga aralashtirib yuboradi. Men buni oddiy qilib tushuntiraman. O'zbekiston ichida yashash, bank, pensiya, poliklinika, soliq, kommunal xizmatlar, notarial harakatlar uchun asosiy hujjat ID karta yoki amaldagi shaxsni tasdiqlovchi hujjat bo'ladi. Chet elga chiqish uchun esa alohida xorijga chiqish biometrik pasporti kerak. Agar pensioner hech qayerga chet elga chiqmasa, faqat O'zbekiston ichida yashasa, u kishi uchun chet el pasportini olish majburiy emas. Lekin uning ichki shaxsni tasdiqlovchi hujjati amal qilishi, eskirib ketmagan bo'lishi, ma'lumotlari to'g'ri bo'lishi shart. Men bu savolga ehtiyotkorlik bilan, lekin aniq javob beraman. Hamma odam, ayniqsa hamma pensioner aynan bugun yoki ertaga yugurib borib pasportini almashtirishi shart degan umumiy qoida yo'q. Lekin ayrim holatlarda almashtirish zarur bo'ladi. Eng muhim jihat shuki, qo'lingizdagi hujjatning turi, amal qilish muddati, holati va undagi ma'lumotlar tekshirilishi kerak. Agar pensionerning qo'lida amaldagi biometrik pasport yoki ID karta bo'lsa, ma'lumotlari to'g'ri bo'lsa, amal qilish muddati tugamagan bo'lsa, u kishi shunchaki odamlar aytdi deb hujjat almashtirishga shoshilmasligi mumkin. Masalan, 18 yoshli onaxonning qo'lida ID karta bor. U bank kartasi orqali pensiya oladi. Mahalladagi poliklinikada ro'yxatda turadi. Hech qanday muammo yo'q. Bu holatda pensioner bo'lganingiz uchun yana biometrik pasport oling degan talab odatda qo'yilmaydi. Lekin qo'lda eski namunadagi amal qilish muddati tugagan, rasmdagi odam hozirgi ko'rinishidan juda farq qiladigan, sayfalari yirtilgan, suv tekkan, yozuvlari o'qilmaydigan pasport bo'lsa, muammo chiqishi mumkin. Bank xodimi shaxsni aniqlay olmasa, notarius hujjatni qabul qilmasligi mumkin. Pensiya jamg'armasi yoki ijtimoiy himoya organlari ma'lumotlarni yangilashni so'rashi mumkin. Shuning uchun pasport kitobcha qo'lda bor-ku degan gapning o'zi yetarli emas. Muhimi, u hujjat huquqiy jihatdan amaldami? Tizimlarda tan olinadimi? Undagi ma'lumotlar hozirgi holatingizga mosmi? Birinchi toifa. Hujjatning amal qilish muddati tugaganlar. Ko'p odam pasportni bir marta olganman, umr bo'yi yuraveraman deb o'ylaydi. Aslida ko'plab hujjatlarning amal qilish muddati bo'ladi. Agar muddat tugagan bo'lsa, bankda pensiyani karta orqali olish, plastik kartani almashtirish, omonat ochish, notariusda ishonchnoma berish. Meros ishlarini rasmiylashtirishda muammo chiqadi. Masalan,
72 yoshli otaxon bank kartasining muddati tugagani uchun yangi karta olmoqchi. Bank undan amaldagi shaxsni tasdiqlovchi hujjat so'raydi. Pasportdagi amal qilish muddati tugagan bo'lsa, bank xavfsizlik sababli yangi karta bermasligi mumkin. Natijada otaxon pensiyani olish uchun avval hujjatini yangilashga majbur bo'ladi. Ikkinchi toifa familiyasi, ismi yoki otasining ismi o'zgarganlar. Ayollar turmushga chiqqanda yoki ajrashganda familiya o'zgarishi mumkin. Ba'zi pensionerlarda eski pasportda bir xil, pensiya hujjatlarida boshqa xil yozilgan bo'ladi. Masalan, pasportda To'xtayeva deb yozilgan, pensiya bazasida To'xtayeva yoki To'xtayeva bo'lib ketgan. Bunday mayda ko'ringan farq bankda, notariusda, kadastrda katta muammo chiqaradi. Shaxs bitta odam ekanini isbotlashga to'g'ri keladi. Shu sababli yangi hujjat olayotganda F.ish yozilishi barcha tizimlarda bir xil bo'lishiga e'tibor berish kerak. Uchinchi toifa yashash manzili bo'yicha muammosi borlar. Eski pasport kitobchalarida propiska muhrlari bo'lardi. Hozir ko'p ma'lumotlar elektron bazada yuradi. Agar pensioner bir manzilda ro'yxatda turib, boshqa joyda yashasa, pensiya yetkazib berish, tibbiy xizmat, subsidiyalar yoki ijtimoiy yordam masalasida chalkashlik bo'lishi mumkin. Masalan, onaxon Toshkent viloyatida ro'yxatda, lekin o'g'linikida Toshkent shahrida yashaydi. Poliklinika, mahalla, pensiya bo'lim ma'lumotlari turlicha bo'lsa, xizmat olishda ortiqcha yugur paydo bo'ladi. 4-toifa. Chet elga chiqmoqchi bo'lgan pensionerlar. Bu juda muhim. Agar pensioner Rossiya, Turkiya, Qozog'iston, Umra yoki boshqa davlatga borishni rejalashtirsa, unda ichki ID karti yetmaydi. Xorijga chiqish biometrik pasporti kerak bo'ladi. Masalan, 65 yoshli ota Umraga borishni niyat qildi. Qo'lida ID karta bor, lekin xorijga chiqish pasporti yo'q. U aeroportga ID karta bilan borib, mening shaxsim tasdiqlangan-ku desa ham chet elga ucha olmaydi. Chunki xalqaro safar uchun alohida pasport talab qilinadi. Shuning uchun safar rejalashtirilgan bo'lsa, hujjatni kamida 1-2 oy oldin tayyorlashni maslahat beraman. 5-toifa. Notarial harakatlar qilmoqchi bo'lganlar. Uy sotish, hadya qilish, ishonchnoma berish, meros ochish, vasiyatnoma rasmiylashtirish kabi ishlar uchun hujjat juda muhim. Notarius shaxsni aniq tekshiradi. Hujjatda rasm eski bo'lsa, sahifа yirtilgan bo'lsa, ma'lumotlarda xato bo'lsa, notarius ishni to'xtatishi mumkin. Masalan, 80 yoshli bu uyni qiziga hadya qilmoqchi. Pasport eski, rasm 30 yil oldingi ayrim yozuvlar o'chib ketgan. Notarius hujjatni shubhali deb avval yangilab kelishni so'rashi mumkin. Bu esa vaqtni cho'zadi. Ba'zan sog'lig'i yomon odam uchun juda noqulay bo'ladi. Agar pensionerning ID kartasi bor, amal qilish muddati joyida, F.ish to'g'ri, tug'ilgan sanasi to'g'ri, JSH raqami bor, bankda pensiyasi tushyapti, poliklinikada xizmat olyapti, hech qanday rasmiy ish rejalashtirilmagan bo'lsa, vahima qilish shart emas. Men doim aytaman, hujjat masalasida eng yomon narsa bu vahima. Vahima odamni keraksiz xarajatga navbatda turishga, sog'lig'ini qiynashga olib keladi. Lekin beparvolik ham yomon. Shuning uchun tekshirib qo'yish kerak. Yana bir holat, agar pensioner umuman chet elga chiqmasa, unga xorijga chiqish biometrik pasporti majburiy emas. Ko'pchilik biometrik pasport kerak degan gapni eshitib, chet el pasportini olish kerak ekan deb o'ylaydi. Aslida O'zbekiston ichidagi shaxsni tasdiqlash uchun ID karta yetarli bo'lishi mumkin. Xorijga chiqish pasporti faqat chet elga borishda kerak. Lekin men uyda o'tiraman, menga hech narsa kerak emas deb ham bo'lmaydi. Chunki pensioner ham bank xizmatdan foydalanadi, dori-darmon imtiyozi oladi, tibbiy ko'rikdan o'tadi. Farzandiga ishonchnoma berishi mumkin, meros masalasi chiqishi mumkin. Shuning uchun hujjat tartibga keltirib qo'yish kelajakdagi muammolarni oldini oladi. Birinchi nozik jihat, pasportim bor degani hamma joyda o'tadi degani emas. Masalan, eski pasportdagi rasm sizga o'xshamasligi mumkin. Yosh o'tgan sari odamning yuzi o'zgaradi. 25 yoshdagi rasm bilan 75 yoshdagi odamni solishtirganda bank xodimi shubhalanishi tabiiy. Bu xodimning sizga yomon munosabati emas. Bu moliyaviy xavfsizlik talabi. Chunki begona odam pensioner nomidan pul olishga urinsa bank javobgar bo'lishi mumkin. Ikkinchi nozik jihat, ma'lumotlardagi bitta harf ham muammo. O harfi, apostrof, lotin kiril yozilishi. Tug'ilgan joy nomi, tuman nomining o'zgarishi, bularning hammasi bazalarda farq qilishi mumkin. Masalan, pasportda Qo'qon, kadastrda Qo'qon, pensiya bazasida Qo'qon bo'lsa, ayrim elektron tizimlar buni bir xil shaxs deb darhol tanmasligi mumkin. Shu sababli hujjat almashtirganda ma'lumotlarni diqqat bilan tekshirish kerak. Hujjatni qo'lga olgan zahot ism, familiya, tug'ilgan sana, JSH
Cins fuqarolik. Berilgan sana amal qilish muddatini ko'rib chiqing. Xato topilsa darhol ayting. 3-nozik jihat, boshqa odamga ishonib yubormang. Ayrim joylarda men sizga tez qilib beraman. Navbatsiz hal qilaman. Pensionerlarga maxsus pasport kerak, pulini bering degan odamlar uchraydi. Hujjatni faqat rasmiy joylarda rasmiylashtiring. Davlat xizmatlari markazi yoki ichki ishlar organlarining migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limlari orqali hech kimga pasportingizni, ID kartangizni, bank kartangizni, PIN kod yoki SMS kodlarini bermang. Ayniqsa pensionerlar firibgarlar uchun oson nishon bo'lib qoladi. 4-nozik shart. Nogironligi bor, yura olmaydigan yoki kasal pensionerlar. Bunday holatda farzandlari onamni qanday olib boramiz deb qiynaladi. Amaliyotda ayrim hududlarda uyga borib xizmat ko'rsatish, mobil xizmat vakil orqali murojaat qilish kabi imkoniyatlar bo'lishi mumkin. Buning uchun avval hududiy davlat xizmatlari markazi yoki migratsiya bo'limiga telefon qilib aniq tartibini so'rang. Tibbiy ma'lumotnoma, ariza, qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjat yoki ishonchnoma talab qilinishi mumkin. Eng to'g'ri yo'l avval telefon orqali maslahat olish, keyin hujjatlarni tayyorlab borish. 5-nozik jihat, pensiya to'xtab qoladimi? Ko'pchilikning eng katta qo'rquvi shu. Odatda pensiya faqat pasport kitobcha almashtirmadingiz degan sabab bilan avtomatik to'xtab qolmaydi. Lekin shaxsni tasdiqlash, ma'lumotlarni yangilash, bank kartasini almashtirish yoki qayta identifikatsiya qilish jarayonida amaldagi hujjat talab qilinadi. Agar siz vaqtida hujjatni tartibga keltirmasangiz, pensiyani olish jarayonida kechikish bo'lishi mumkin. Ya'ni pul tayinlangan bo'ladi, lekin olishda muammo chiqadi. Shuning uchun pensiya kuni kelganda emas, oldindan tekshirib qo'yish kerak. 6-nozik jihat. Xorijda yurgan pensionerlar. Ba'zi ota-onalar farzandlari yonida Rossiya, Turkiya yoki boshqa davlatda yashab turadi. Ularning pasport muddati xorijda tugab qolsa, muammo yanada murakkablashadi. Bunday vaziyatda O'zbekistonning konsullik muassasalariga murojaat qilinadi. Shuning uchun chet elga chiqishdan oldin pasportning amal qilish muddatini tekshiring. Ayrim davlatlar kirishda pasport muddati kamida 6 oy amal qilishi kerak deb talab qiladi. Masalan, pasportingiz 3 oyda tugasa, sizda chipta bo'lsa ham, avia kompaniya yoki chegara xizmati muammo qilishi mumkin. Birinchi qadam, qo'lingizdagi hujjatni tekshiring. Pensionerning pasporti yoki ID kartasini olib, quyidagi ma'lumotlarga qarang. Amal qilish muddati tugamaganmi? Rasm aniqmi? Familiya, ism to'g'rimi? Tug'ilgan sana to'g'rimi? Hujjat yirtilmaganmi? Suv tegmaganmi? Chip yoki karta shikastlanmaganmi? Agar bularning hammasi joyida bo'lsa, hozircha vahima qilishga asos yo'q. Ikkinchi qadam, yaqin kelajakdagi rejalarni aniqlang. Chet elga chiqish bormi? Notariusga borish bormi? Uy-joy oldi sotdi, meros, ishonchnoma, bank krediti, plastik kartani yangilash, subsidiya, nafaqa yoki ijtimoiy yordam hujjatlari bormi? Agar shunday ishlar rejalashtirilgan bo'lsa, hujjatni oldindan yangilab qo'ygan yaxshi. Chunki ayrim hujjatlar bir kunda bitadi. Ayrim hollarda esa qo'shimcha tekshiruvlar sabab vaqt ketadi. 3-qadam, qayerga murojaat qilishni biling. ID karta yoki pasport masalasi bo'yicha odatda davlat xizmatlari markazi yoki ichki ishlar organlarining migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limiga murojaat qilinadi. Qaysi hududda yashasangiz, o'sha hududdagi rasmiy idoradan ma'lumot oling. MyBankka.uz orqali ham ayrim xizmatlar haqida ma'lumot olish mumkin. Telefon orqali avval so'rab, qabul vaqti davlat boji talab qilinadigan hujjatlar. Pensionerlar uchun imtiyozlar bor yo'qligini aniqlang. 4-qadam, hujjatlarni tayyorlang. Odatda shaxsni tasdiqlovchi eski hujjat, ariza, davlat boji to'langanligi, ayrim hollarda tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh yoki ajrim guvohnomasi, familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat, yashash joyi bo'yicha ma'lumotlar kerak bo'lishi mumkin. Agar hujjat yo'qolgan bo'lsa, yo'qolganligi bo'yicha alohida tartib bo'ladi. Agar pensioner yura olmasa, tibbiy ma'lumotnoma va vakil hujjatlari kerak bo'lishi mumkin. 5-qadam, arizada maqsadni to'g'ri ko'rsating. Agar ichki shaxsni tasdiqlovchi hujjat kerak bo'lsa, ID karta masalasini so'raysiz. Agar chet elga chiqmoqchi bo'lsangiz, xorijga chiqish biometrik pasporti kerakligini aytasiz. Bu ikkisini aralashtirmang. Masalan, onamga biometrik pasport kerak desangiz, xodim sizdan aniqlashtiradi. O'zbekiston ichida foydalanish uchunmi yoki chet elga chiqish uchunmi? Shuning uchun oldindan aniq qilib boring. 6-qadam, hujjat tayyor bo'lgach, uni darhol tekshiring. Ism, familiya, tug'ilgan sana, yashar, amal qilish muddatidir. Rasm,
Jins, fuqarolik hammasiga qarang. Hattoki aniqlang, yana vaqt ketadi. Pensionerning bankdagi, pensiya bo'limidagi, poliklinikadagi ma'lumotlarni ham yangilash kerak bo'lishi mumkin. Yangi ID karta olgach. Bank bo'lib ma'lumotlarni yangilab qo'yish zarar qilmaydi. Ayniqsa plastik karta muddati tugayotgan bo'lsa yoki pensiya bank orqali tushsa, bu juda foydali. 7-qadam farzandlar ota-onasiga yordam bersin. Men buni alohida aytaman. Ko'p pensionerlar hujjat tizimidagi o'zgarishlarni tushunmaydi. Navbatdan qo'rqadi, davlat idorasiga borishga uyaladi yoki sog'lig'i ko'tarmaydi. Farzand sifatida siz ularning hujjatini bir marta tekshirib, qayerga borish kerakligini aniqlab, navbatga yozib, kerak bo'lsa birga borib kelsangiz, katta muammoning oldini olasiz. Bu 30 daqiqalik tekshiruv kelajakda haftalab yugurishdan qutqaradi. Birinchi vaziyat. Aytdim, yoshli otaxonning pasporti eski, lekin pensiyani pochta orqali olib kelishadi. U menga ID karta kerak emas deb yurgan. Bir kuni farzandiga uy bo'yicha ishonchnoma bermoqchi bo'ladi. Notarius hujjatni tekshiradi va pasportdagi rasm juda eski, ayrim sahifalar yirtilganini ko'radi. Natijada ishonchnoma rasmiylashtirilmaydi. Otaxon avval hujjatini yangilashga majbur bo'ladi. Agar u buni oldindan qilganida, bir kunda bitadigan ish 2-3 haftaga cho'zilmas edi. Ikkinchi vaziyat, 66 yoshli onaxon qizning oldiga Turkiyaga bormoqchi. Qo'lida ID karta bor. U ID kartani pasport deb o'ylagan. Chipta olish vaqtida undan xorijga chiqish pasporti so'raladi. Pasport tayyorlashga vaqt kerak bo'ladi. Chipta narxi esa oshib ketadi. Agar u safardan oldin hujjatlarni tekshirganda ortiqcha xarajat qilmasdi. Uchinchi vaziyat. 75 yoshli pensioner bank kartasini yangilamoqchi. Bank ma'lumotlarida familiyasi eski yozuvda, yangi hujjatlarda boshqacha. Bank qo'shimcha tasdiq so'raydi. Bu yerda muammo pasportning o'zida emas, ma'lumotlar mos kelmasligida. Shuning uchun hujjat almashtirish jarayonida yozuvlarning bir xilligiga juda katta e'tibor berish kerak. 4-vaziyat, yura olmaydigan buvining pasport muddati tugagan. Farzandlari uni idoraga olib bora olmaydi. Ular avval mahalla, davlat xizmatlari markazi yoki migratsiya bo'limiga murojaat qilib, mobil xizmat tartibini so'rash kerak. Ba'zan bunday holatlar uchun alohida yechim topiladi. Eng katta xato baribir iloji yo'q deb yuraverish. Demak, pensionerlar uchun eng asosiy qoida shunday. Chet elga chiqmaydigan, pensionerga xorijga chiqish biometrik pasporti majburiy emas, lekin uning O'zbekiston ichida shaxsini tasdiqlovchi hujjati amalda toza, o'qiladigan va ma'lumotlari to'g'ri bo'lishi shart. Pasport kitobchani yoki eski hujjatni almashtirish zarurati hujjatning muddati, holati, ma'lumotlardagi xatolar, rejalashtirilgan rasmiy ishlar va safarlarga bog'liq. Men sizga tavsiya qilaman. Bugun uyda ota-onangizning, bobo-buvingizning hujjatini tekshirib chiqing. Amal qilish muddati tugamaganmi? Rasm-osmi, ism, familiyada xato yo'qmi? Bank va pensiya ma'lumotlari joyidami? Shularni ko'ring. Agar shubha bo'lsa, rasmiy idoraga murojaat qiling. Eshitgan gaplarga emas, rasmiy ma'lumotga tayaning. Kommentariyada yozing. Sizning yoki ota-onangizning qo'lida qaysi hujjat bor? Eski pasport kitobchami? Biometrik pasportmi yoki ID kartami? Hujjat almashtirishda muammoga duch kelganmisiz? Like bosib qo'ying. Kanalga obuna bo'ling va bu videoni pensioner qarindoshlaringizga yuboring. Chunki bitta to'g'ri ma'lumot ko'p odamni navbat, asabiylik va ortiqcha xarajatlardan saqlab qoladi.